Senatdagi ko'pchilik yetakchisi Mitch McConnell uchun hafta og'ir kechdi. Dastlab respublikachilar Obamaning sog'liqqa oid qonunini bekor qilishni uddalay olmadi. We don't have the votes. Okay. So'ng McConnellning yaqin ittifoqdoshi, tashqi siyosat bo'yicha faol respublikachi senator Bob Corker kelasi yil nafaqaga chiqishini e'lon qildi. Bir necha soat o'tib esa uning yana bir izdoshi, Alabamalik senator Luther Strange nomzodlik o'rnini ultrakonservativ partiyadosh raqibi Roy Moore'ga boy berdi. Amerikani yana buyuk qilamiz, lekin oldin Amerikani yaxshi qilishimiz kerak. Xudoning nazaridagi yurtimiz, deydi Moore. Alabama Oliy sudining sobiq raisi, dindorligi bilan tanilgan Moore agar dekabr oyidagi saylovda g'olib chiqsa, respublikachilar uchun bosh og'riq bo'lishi mumkin. Because he's made no secret of his reputation as a outsider, as someone who's U o'zining tashqaridan ekanini yashirib o'tirmaydi. O'z maqsadi yo'lida partiya yetakchilariga ham qarshi chiqishdan toymaydi. Senatdagi ko'pchilik yetakchisi McConnell uchun bu muammo bo'lishi mumkin, deydi tahlilchi Molly Reynolds. Murning g'alabasi respublikachilar uchun ogohlantirish bo'ldi. Obamacare kabi muhim masalalarda huquqiy g'alabani qo'lga kirita olmasangiz, amaldagi qonunchilarning qayta saylanishi juda qiyin bo'ladi, deydi respublikachi strateg Jon Fieri. Obamacare'ni bekor qila olmagan respublikachilar endi soliq islohotiga yuzlandi. Soliq tizimimizni qayta ko'rib chiqish uchun noyob imkoniyat bu. O'sish va ish joylari uchun imkoniyat yaratib, iqtisodiyotni rivojlantiramiz, deydi senator Mitch McConnell. Ammo demokratlar qarshiligi kuchli. Amerika xalqiga bu ma'qul emas, deydi senator Chuck Schumer. Senatda respublikachilar birligi yana bir bor imtihondan o'tadi. Ularda 52 ta a'zo bor. Partiyalar bo'lingan masalada har bir senator siz tomonda bo'lishi kerak, deydi tahlilchi Molly Reynolds. Soliq islohoti kelasi yili Kongress saylovlari oldidan Tramp va'da qilgan eng muhim masalalardan birini amalga oshirish uchun so'nggi imkoniyat bo'lishi mumkin. Respublikachilarning asosiy saylovchilari hozir Tramp tarafdorlari. Ular partiyaning Tramp yo'liga to'g'anoq bo'layotganini sezsa, darhol hujumga o'tishadi, deydi Fieri. Obamacare'ni bekor qila olmagani uchun Senatdagi respublikachilar Trampdan ma'lumotga qoldi. Soliq islohoti ham o'tmasa, yana shunday bo'lishi ehtimoli yuqori. Behzod Muhammadiy, Washington.